Xalqimizda nafsim mening balodir, yomon o'tga solodir degan naql bor. Darhaqiqat, nafs insonni hamisha gunoh va qonunga zid xatti-harakatlarga undaydi. Yuzini qora qiladi, xususan jinoiy javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Aniq misollarga keladigan bo'lsak, Baxmal tumani G'allakon mahallasida yashovchi 1993-yilda tug'ilgan, tumandagi tibbiyot muassasalaridan birida ishlovchi navqiron yigit giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanib, boyib ketmoqchi bo'ldi. Shu maqsadda zahri qotilni sotib oladi. Xaridorni qidira boshladi. Uning xatti-harakatlari viloyat ichki ishlar boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasining tog'li hududlardagi tezkor bo'linmalar faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi xodimlari e'tiborini tortmasdan qolmadi. Qisqasi, yigitcha G'allaorol tumanidagi Minchinor choyxonasida 4 million so'mga 1 kilogram 793 gram ko'knori sotayotganda qo'lga olindi. Surishtiruv jarayonida narkotik moddalarni Baxmal tumanining Sangzor mahallasida yashovchi 1961 yilda tug'ilgan tog'asidan olganligini bildirdi. Mazkur ma'lumot asosida tog'aning turar joyi ko'zdan kechirildi va hammomidan polietilen paketlarga joylangan 2 kg 310 gram ko'knori topildi. Holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atilib, aybdorlar hibsga olingan. Mazkur jinoyat ishi yuzasidan G'allaorol tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi, ya'ni giyohvandlik vositalarini ko'p miqdorda qonunga xilof ravishda sotish moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlariga ko'ra gumon qilinuvchilarga nisbatan qamoq qolish tarzida ehtiyot choralari qo'llanilgan. Tergov harakatlarining natijasiga ko'ra mazkur jinoyat ishi tamomlanib, ayblov xulosasiga ko'ra tegishli qaror yuborilgan. Shu kabi jinoyatlarni sodir etgan fuqarolarga nisbatan ijtimoiy xavflilik darajasiga qarab qonunchiligimizda 10 yildan 20 yilgacha bo'lgan ozodlikdan mahrum qilish jazo choralari qo'llanilishi mumkin. Umuman olganda viloyatda joriy yilning o'tgan davrida 17 holatda narkotik moddalarni o'tkazish, 35 holatda giyohvand moddalarni saqlash, 28 holatda giyohvand ekinlarni ekish bilan bog'liq jinoyat fosh etilgan. Xullas, giyohvand ekinlar yetishtirilishi, narkotik moddalar saqlanishi, sotilishi, tashilishi mumkin bo'lgan manzillar nazorat ostiga olinib, yo'llarda reydlar tashkil etilmoqda. Tunda faoliyat ko'rsatuvchi ovqatlanish va xizmat ko'rsatish shoxobchalari ham e'tibordan chetda qoldirilayotgani yo'q.